Toshkent viloyat Parkent tumani hokimi Ne'matulla Abdullayev 1-noyabr kuni o'tkazgan yig'ilishda paxta terimiga kam odam chiqargan rahbarlarni haqorat qilayotgani yozilgan 45 minutlik audio fayl ozodlik tahririyatiga kelib tushdi. Hokim tashkilot va korxonalar rahbarlarini, mahalla oqsoqollarini ayamay so'kar ekan, 45 minut davomida 126 marta uyatli so'z qo'llagan. Ne'matulla Abdullayev ozodlikka shunda yig'ilish o'tkazganini tasdiqlar ekan, mahalliy rahbarlarni so'kmaganini, faqat koyganini aytdi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Parkent tumani hokimi Ne'matulla Abdullayev 1-noyabr kuni kechqurun paxta shtabida o'tkazgan yig'ilishning audio faylini shu yig'ilishda ishtirok etgan mahalliy tashkilot rahbarlaridan biri ozodlikka taqdim etdi. Bu rahbarning ozodlikka aytishicha tuman hokimi o'tkazgan majlisda tuman prokurori va ichki ishlar bo'limi boshlig'i ham ishtirok etgan. Yig'ilishda qatnashgan tashkilot rahbari audioda ovozi aks etgan majlisdagi voqealarni izohlab aytishicha, Ne'matulla Abdullayev paxtaga kam odam chiqargan va terilgan paxta miqdorini ko'paytirib hisobot bergan tashkilot rahbarlarini birma-bir turg'izib savol-javob qiladi va deyarli har bir rahbar hokimdan so'kishi ishladi. Hokimning birinchi dahanaki zarbasiga tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i G'ofir Ro'ziboyev duch kelgan. Urmadan beri har kuni javob odam olib keldi. Katta ishxona rahbari. Uning negizi ishi bo'lsa pashon bilan. Yipilgan nima? Pashon nima bosh bo'ldi? Deydi hokim. Bosh shifokor 20 ta odam olib keldim deyishi bilanoq yana haqoratlar to'lqiniga duch keladi. 20 ta. Ha, 20 ta odam. Ana keldim. 20 ta odam keldi. Dala bo'lmasa nima qildi? Keldi. Chiqaramasan. Deydi hokim. Ne'matulla Abdullayev stolni mushlab-mushlab baqirib gapirar ekan, paxta propiskasi sabab Bekobod tumani hokimi, ichki ishlar boshlig'i, prokuroriga jinoyat ishi qo'zg'atilgani va bu qamalishlar uchun parkentliklar ham aybdor ekanini ta'kidlaydi. Bekobod tumani hokimi, prokuror va ichki ishlar to'rtasiga jinoyat ishi qo'zg'atilgani uchun pishqonlar uchun bular. Paxta termaganligi uchun. Viloyat hokimi ishlariga, viloyat prokurori, viloyat yuridiyasi ham kiyindi kiyinmadi. Deydi hokim. Hokimning vajohatidan anglanishicha, propiska sabab bir qancha rahbarlarning ishdan ketganligi Abdullayevni qattiq tashvishga solgan. Menga anaqa propiska kerak bo'lar. Men ko'tarib so'ramalayman deb qo'ydim. Og'ayni bor qaratdim, sizlar tushunmadingizlar bilan. Men bilan yetilib bichaz eshitgan gapim tushuntirish xat yozganim bilan. Hamma yotdi joyga, xotin yo'q chodim uyida bilan. Harakatni og'ayni boshqa joyda, mana bitta menga bo'lar. Birga, men kechqurunlar bilan ish kerak bo'lsa mana gap bo'ladi. Deydi hokim. Paxta terimiga kam odam chiqarib, kam paxta topshirgan tashkilot rahbarlarini yoppasiga ayniqsa hokim qattiq so'kadi. Erkaymisan? Qam ko'rsatib kelaymi erkalim? Yetib kelaymi tekda. Deydi stolni mushlab hokim. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripovning ta'lim muassasalari tibbiyot xodimlarini paxta terimiga jalb etmaslik haqidagi buyrug'i bo'lishiga qaramay, tuman hokimi Ne'matulla Abdullayev terimga kam odam olib chiqqan kollej rahbarlarini ham burchakka taqaydi. Bo'lmagan sizlar paxta kollejda 1.5 tonna deb 4 kib berib 700 kilo o'tyapti. Emen o'yishim bor, og'ayni sizni kasal deyishdi. Men 6 ta mashinada o'tirib qisqa javob berdim. Qara anaqa tonna. 3 tonna. 3 tonna deb beryapsizlar. Amalda 70 kilo paxta o'tyapti. Agar 50% ketib olganda ham yana 1.5 tonna paxta o'tish kerak. 74 ta odam ana ko'ramas kerak. Hech kim paxta terayotgani yo'q, paxta terayapti jala. Deydi hokim. Hokim so'kinish bilan savol-javob qilishda davom etar ekan, yana tibbiyot birlashmasi G'ofir Ro'ziboyevni turg'izadi. Chiqqan ekan bu anaqa qog'ozlar. 1 tonna olgan, puka bu. 1 tonna. Puka bo'lmasa olgan, men boshqacha o'zim. Meni anaqa loyihaning imzo ko'p joyga o'tadi. Deydi hokim. Tibbiyot birlashmasi rahbari odam yo'q deb javob berganda hokim yana tutaqib ketadi. Bor odam olib ketdim. O'zi qila olmaydi. Yerish kerak odam. Yerish. Tibbiyot kimasi ana? Men nima qildim? Omad berdiratda besh daqiqa qoldi. Meni bura. Meni to'ni zo'rayapti og'ay. Men aytdim. Ya'ni 52 kg kiryapti, ana shu payt kim bo'lgan murojaat qilganim yo'q, joyim yo'q. Agar sanda endi shunaqa ko'p tildilay bo'lgan bo'lsa. Menga nima deyapti? Erkaymisan deb. Qatnashman bilan birga javob beradi o'shatdi. Deydi hokim. Ne'matulla Abdullayev Zarkin qishlog'i mahalla oqsoqollarini paxta terimiga kam odam chiqargani uchun mahallalaringni asini chiqarib yuboraman deb tahdid ham qiladi. Sizga 5 ta odam, hozir ko'taringiz so'rayman bunga. Mahallalar qani Zarkin? Yo'q, yo'q, yo'q. Menga ishlatishdan biram. Men bugun 4 ta mahallani bir jarasiga qaramadim. Shunday ketmaydi hozir. Qarama, mola keldim yo'q, men bardi. Deydi hokim. Hokim yig'ilishda ishtirok etayotgan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'iga rahbarlar minib yurgan mashinalarning nomerini olib arest qilasiz deb buyruq beradi va prokuror yordamida tahdid qiladi. Siz olsa bo'ladi.
Sen ana uyuyasın öt gitmedin. Kötüyü yapıştık mı var burası? Ne çıkartır ya? Ne yol gelip kime? Ne güç gelip? Hem yenge kirli bu çoğun materyal var. Az bana prokuror getti a**ın çıkarma. Ne boyun gülü? Deydi hakim. Tuman hokimi qariyb bir soat davom etgan majlisda xalq ta'limi bo'limi va boshqa tashkilotlar rahbarlariga ham so'kinib gapirib, kerakli miqdorda paxtaga odam olib chiqishni, har bir odam kamida 30 kg'dan paxta terib berish majbur ekanligini ta'kidlaydi. Parkent tumanidagi ismi sir qolishini so'ragan va hokim o'tkazgan yig'ilishlarda doim qatnashadigan mahalla oqsoqollaridan birining aytishicha, majlislarda hokim so'kmagan odam qolmaydi. Ne'matulla Abdullayevning bizga hokim bo'lib kelganiga 4 oy bo'ldi. Boshida yaxshi edi, og'zidan yomon so'z chiqmasdi, lekin paxta mavsumi boshlangandan keyin aynidi. Katta kichik demaydi, bo'ralatib so'kadi, og'zidan qi tushmaydi. Meni prezident qo'ygan, shaxsan o'zi qo'ygan, borgan joyinga bor deydi. Bizga mahalladan odam topib kel deb o'shqaradi. Paxtani tiryapmiz, lekin paxtaning o'zi qolmagan. Tonna-tonna majburiyat qo'yadi, shak shubhasiz uni bajarish imkoni yo'q. Keyin har kuni kechqurun majlisga chaqirib so'kadi. Odam top deydi. Axir kim tekinga chiqib vaqtini bekorga dalada o'tkazadi deydi mahalla oqsoqoli. Uning aytishicha, propiska sabab bir qancha viloyat va tuman hokimlarining ishdan olingani hokimni talvasaga solib qo'ygan. Propiska hamma joyda bo'lgan, shu jumladan Parkentda ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Hokim hisoboti berilgan, lekin xirmonda yo'q paxtaning o'rnini to'ldirish va jinoiy javobgarlikka tortilib ketmaslik uchun zo'r berib, hammani paxtaga haydamoqda. Qanday qilib bo'lmasin, paxtani bajarib Mirziyoyevga yaxshi ko'rinishi kerak, chunki u Bokadagi hokimlik paytida urilib qamalib ketgandan so'ng Mirziyoyev uni yana hokimlikka olib keldi, deydi mahalla oqsoqoli. Ne'matulla Abdullayev ozodlikka taqdim etilgan 45 minutlik audioda jami 126 marta uyatli so'zlar bilan so'kingan. Hokim jumladan jalab so'zini 15 marta, bilyat dalbayob so'zini 28 marta, erkakning jinsiy a'zosini 43 marta, ayolning jinsiy a'zosini 9 marta, jinsiy aloqani ifodalovchi fe'lni 26 marta, birovning onasi bilan jinsiy aloqani ifodalovchi so'kinishni 1 marta, ko'taningni sug'urib olaman iborasini 4 marta ishlatgan. Parkent tumani hokimi Ne'matulla Abdullayev ozodlik savollariga javob berarkan, paxta terimida ishtirok etayotgan korxona va tashkilotlar mahalla oqsoqollari bilan 1-noyabrda yig'ilish o'tkazganini tasdiqladi. Hokimning aytishicha, paxta rejasi bajarilmagani tufayli haqiqatan ham rahbarlarni qattiq qoyib gapirgan, lekin ularning shaxsiyatiga tegadigan gap aytmagan. Yerlarga haqiqatan noto'g'ri so'zki bergan bo'lsa, men aytgan bo'lishim mumkin, qo'ygan bo'lishim mumkin. Nima uchun anaqa qog'ozga o'rnatib berasan, lekin ertalabki zavodda o'tganda o'rtada anaqa razvedka deb aytgan bo'lishi mumkin. Hozir anaqa oldingi davrlar o'tgan, haligi yolg'on so'zni berib aldash. Koyish boshqa, haqorat. Atagan u. Koyish boshqa, haqorat qilish. Yo'q, agar siz haqorat. Agar siz nima qiling, yana bu men kimni haqorat qilgan bo'lsam, sudga murojaat qilsaman, sud oldida javob berishga tayyorman, lekin men biror narsa shaxsiyatiga tegmaganman. Sani o'qitashiman, sani o'qitashiman deb qaraqmaganman. Men o'qib shu gapirgan bo'lishim mumkin. Sanlar yolg'on anaqa so'zni beryapsan. Nimaga anaqa odam soni joyiga qo'ymaysan? Dedi Ne'matulla Abdullayev. Parkent tumanida majburiy mehnatni monitoring qilgan mustaqil jurnalist Malohat Eshonqulovaning aytishicha, u Ne'matulla Abdullayev o'tkazgan yig'ilishlardan birida hokimning qatag'on siyosatiga guvoh bo'lganini aytadi. Bilasizmi? Odamlar nihoyatda qo'rqib qolgan. Odamlarda qo'rquv bor. Rasmi, o'sha qo'rquvni yengib bir narsa deyolmaydi. Lekin hokimni, garchi yangi bo'lsa ham, deylik masalaga xolis yondashmayotganligida nihoyatda o'sha fuqarolar noroziligini sezdik. O'sha yig'ilishda o'tirganimizda, yelini mikrofonda nohaqliklarga chiday olmasdan, demak, bor ovozi bilan gapirib yubordi. Mana hokim o'tiribdi. Bir tomonida tumanning ichki ishlar bo'limini boshlig'i o'tiribdi. Bir tomonda tuman prokurori o'tiribdi. Tuman prokurori bilan tuman ichki ishlar bo'limini boshlig'i hisob beryapti hokimga to'g'ridan-to'g'ri. Hokim shunday turg'izib aytayapti: "Sen qancha odam yig'ding, qancha pul yig'ding, qancha odam yuborasan. Agar o'sha topshiriqni bajarmagan bo'lsa, prokurorga shunday aytadi: "Sen buni masalasini ko'rib chiq, tashkilotiga nima revizya tashla. Borib panjaravatiga qo'yib qo'y deb aytibaryapti. To'g'ridan to'g'ri minbardan turib. Bir qurilish tashkilotini rahbariga aytyapti, senda mashina bormi? Ha, qanaqa markali mashina? Shunaqa markali mashina bor. O'shanda aytyaptiki, militsiyaga senga borib qo'y, buni sotib nima qilish kerak, o'shanda ko'radi buyruqni bajarmaslik nima bo'lishini deb. Mana shunday tahdidlar bilan xalqni qo'rqitib olgan yangi bo'lishiga qaramasdan-da hokim. Deydi Malohat Eshonqulova. Ne'matulla Abdullayev Islom Karimov prezidentligi davrida Toshkent viloyati Bo'ka tumanining hokimi bo'lib ishlagan.
lekin uning ustidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hokimlikdan bo'shatilgan va qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Ozodlik Ne'matulla Abdullayevning qaysi ayblov bilan qamalgani va qancha muddat qamoqda bo'lganligi haqida ma'lumotga ega emas. Ozodlik bilan suhbatda Ne'matulla Abdullayev tuhmat bilan qamalganini, kassatsiya shikoyatidan so'ng sud uning ishini qayta ko'rib chiqib, guvohlarning ko'rsatmasi yolg'on chiqqanini aytdi. Joriy yilning 25-aprelda Ne'matulla Abdullayev Parkent tumaniga hokim etib tayinlangan. Hokimlarning qo'l ostidagi rahbarlarni so'kishi va kaltaklashi O'zbekiston uchun yangilik emas. Ne'matulla Abdullayevning majlisda aytgan: "Men bilan yetini bichasi eshitgan gapim tushuntirish xat yozganim bilan." Gapidan anglanishicha, u ham o'zidan yuqori turuvchi rahbarlardan ancha gap eshitgan. Lekin viloyat va tuman hokimlarining jamoatchilik oldida shaxslarni haqorat qilishi, ularni kamsitishi ko'p uchrab turadigan hodisa bo'lsa-da, ulardan biror nafari bu uchun muayyan bir jazo olgani haqida xabarlar yo'q. O'zbekistonlik huquqshunos Ruhiddin Komilovning aytishicha, qonunlar ishlamaydigan jamiyatda amaldorlar jazosiz qolaveradi. Birinchidan, hech kim hech kimni haqorat qilish haqqi yo'q, qonunga yo'l qo'ymaydi. Kim bo'lsa qat'iy qilsa, bu hokim bo'ladimi, viloyat hokimi, prezident bo'ladimi? Hech kim hech kimni haqorat qilish haqqi yo'q. Haqorat uchun jinoyat kodeksining adashmasam 140-chi moddasi bor. Javobgarlik tortish kerak. Kim bo'lsa qat'iy qilsa. Jismoniy shaxs bo'ladimi, yuridik shaxs bo'ladimi, hokim bo'ladimi, mansabdor shaxs bo'ladimi, bemansab shaxs bo'ladimi? Hamma qonun oldida teng. Endi mana bu prokuror milisalarga shunaqa buyruq berishga haqqi bormi hokimda? Masalan, buni olib borib qamab qo'yish vakolat doirasiga kiradimi? Yo'q, vakolat doirasiga kirmaydi. Agitsiz qonun alohida, ichki ishlar vazirligini prokuratura to'g'risidagi alohida qonun bor, ichki ishlar xodimlariga taalluqli alohida qonun bor. Buyruq berish vakolati emas, ularni faqat yuqori turuvchi organlari buyruq berishi mumkin. Qonunga bo'ysunsa bunaqa gaplar bo'lmaydi. Hammaga qonunga mos qilib bo'ysunishimizdan aka. Albatta, mas'ul vakolatini chetga qo'ygan holda albatta. Mas'ul vakolatdan chetga chiqib unga hokimlik maqomiga biroz so'kish vakolatini kirmaydida. Deydi huquqshunos Ruhiddin Komilov. Ozodlik O'zbekistondagi viloyat va tuman hokimlarining qo'l ostidagi xodimlarni kaltaklash va haqorat qilish haqida ilgari ham bir necha marta xabar bergan. Jumladan Sayxunobod tuman hokimi tumandagi maktablarning direktorlarini yig'ib, ularni bir qatorga tergan holda kaltaklagani tasvirlangan video 12-sentyabr kuni internetda tarqalgan va bu voqeani Ozodlik radiosi o'rgangan edi.